Assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari, hurmatli tinglovchilar. Biz sizlar bilan 39-chi darsimizni ham boshlaymiz. 39-chi darsimizda 39-chi biletni test savollarini ketma-ketligi bo'yicha ko'rib chiqamiz. Mana boshlaymiz. 39-chi biletni birinchi savolga qaraymiz. Piyodalar o'tish joyidan tashqarida, yo'lni qatnov qismidan ajratuvchi bo'lak bo'lganda, piyodalarni o'tishlariga ruxsat beriladimi deydi. Demak, yo'lda piyoda o'tish joyi yo'q ekan, yer osti ham, yer ustidan ham o'tish joylari, zebra chiziq chizib qo'ygan joylar ham yo'q ekan. Lekin piyoda o'tmoqchi nari tomonga. Va yo'lning o'rtasida ajratuvchi bo'lak bor ekan. Mumkinmi deyapti. Ajratuvchi bo'lak bo'lsa, to'siq panjarali bo'lsa, mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, taqiqlanadi degan aytamiz, to'g'ri javob bo'lar ekan. Ikkinchisiga qaraymiz. Ushbu belgi quyidagi sanab o'tilgan yuk avtomobillarining qaysilariga harakatni davom ettirishni taqiqlamaydi deyapti. Belgi ruxsat etilgan to'lov vazni 3,5 tonnadan yuqori bo'lgani kirmasin deyapti. Ruxsat etilgan to'lov vazni 3,5 tonnagacha bo'lsa kirishi mumkin deyapti. Demak, savolda shu variantlardan ko'rsatib qo'yilgan yuk avtomobillaridan qaysi biri shu belgi qo'yilgan joyga kirishi mumkin deyapti. Yuk ko'tarishi 3,5 tonna oshiq ekan. Yuk ko'tarishini o'zi 3,5 tonna oshiq bo'lsa, ruxsat etilgan to'lov vazni undan ham oshiq bo'ladi. Demak, birinchisi to'g'ri kelmaydi. Ikkinchisi ruxsat etilgan to'lov vazni 3,5 tonna oshiq ekan. Bu ham mumkin emas. 3,5 tonnagacha bo'lganda kirishi mumkin bo'lardi. Xavflik tashiyotgan avtomobillar. Endi qoidasida xavflik tashiyotgan bo'lsa kirishi mumkin emas degan joyi yo'q. 3,5 tonnagacha bo'lsa agar u ham kirib ketib turadi. 3,5 tonna oshib ketadigan bo'lsa kirishi mumkin emas. Shu savolning kamchiligi bu. Variantni to'liq yozilmagan. Endi 4-tinchisi. Yukxonasiga qiya oq chiziq chizib qo'yilgan yuk avtomobillarda bo'ladi. Qoidasi yozib qo'yilgan yukxonasiga qiya oq chiziq tortilgan chizib qo'yilgan yuk avtomobillari vazni ruxsat etilgan to'liq vazni belgida ko'rsatib qo'yilgandan ya'ni 3,5 tonna oshiq bo'lsa ham 5 tonna 10 tonna bo'lsa ham kirib harakatlanib ketaveradi. Demak, bu belgi aynan shunaqa yuk avtomobillarga ta'sir qilmaydi yozib qo'yilgan. Demak, 4-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisiga qaraymiz. Reversiv svetoforlar bo'lmaganda yoki ular o'chirib qo'yilgan paytda chiziqlarni, ikkitali chiziqlarni bosib o'tish mumkinmi deyapti. Reversiv svetoforlar bo'lmasa o'chirib qo'yiladigan bo'lsa, chiziqlarni bosib o'tib ichiga kirish mumkin emas. Taqiqlanadi. Lekin ichida harakatlanayotgan bo'lsangiz, reversiv bo'ladi. Tezda chiziqlarni o'ng tomondan bosib o'tib, o'zingizni yo'lingizga chiqib ketishingiz kerak. Agar chiziqni chap tomondan bosib o'tsangiz, uni qarama-qarshi tomon chiqib ketasizlar. Savolda ham svetoforni o'chirib qo'yilgan paytda, bo'lmagan paytda, svetoforni qizil yongan paytda chiziqni bosish mumkinmi deydi. Endi variantlarda haydovchining o'ng tomonida bo'lsa degan variant bo'lgani uchun ana shunisi to'g'ri javob. Siz ichida harakatlanib ketasiz, reversiv svetoforni qizil yonib qoldi, o'chirib qo'yildi. Tezda chiziqni o'ng tomoningizda bo'lsa bosib o'tib chiqib ketasiz. Agar chap tomondan bosib o'tsangiz, demak, qarama-qarshi tomon chiqib ketasiz. Ana shuning uchun o'ng tomonni bosib o'tib, o'zim yo'limga chiqib ketaman degan. To'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz, qaysi transport vositasi haydovchisi birinchi bo'lib harakatlanish huquqiga ega deydi? Qaysi biri? Ikkalasi ham asosiy yo'l, huquqlari teng. Demak, ikkalasining huquqlari teng bo'ldimi, o'zaro o'ng qo'l qoida ishlaydi. Yashil avtomobilning o'ng tomonida velosiped, birinchi kim yuradi deyapti? Velosiped. Ikkinchi undan keyin yashil avtomobil. Keyingi savolimiz, svetoforning shu sho'rasi bo'yicha qaysi transport vositasi harakatlanishi mumkin deyapti. 3-ta yashil cho'rasi bor, chap tomon uchgan. O'chirib qo'yildimi shu tomonga mumkin emas degan. Chap ko'rmoqchi bo'lgan tramvay to'xtaydi, chap ko'rmoqchi bo'lgan ko'k avtomobil to'xtaydi. To'g'ri yashil yongan, to'g'ri yurmoqchi bo'lgan sariq yuradi. O'ng yashil yongan, o'ng yurmoqchi bo'lgan qizil yuradi. Sariq bilan qizilga demak harakatlanishga ruxsat berilgan ekan. Qolgani bo'lsa to'xtaydi. Keyingi savolimiz, aholi punktlarida avtobus yoki trollobus haydovchisi harakatni bekatdan boshlaydi, u deyapti davom ettirish kerak. Qoida bor. Yo'nalishli transportlar o'zining harakatini aholi punktlari, ya'ni shaharning ichida bekatdan boshlasa, boshqalar unga yo'l berishga majbur. Lekin avtobus haydovchisi ham imtiyozim bor ekan deb gazni bosib ketib qolishi mumkin emas. Oynaliga qarab orqada ketayotgan boshqa avtomobilni shu avtobusga, bekatdan chiqayotgan avtobusga yo'l beryapti, mana shunga ishonch hosil qilgan holda avtobus harakatini bekatdan boshlashi mumkin. Ana shuni so'rayapti.
Demek aholi punktlarida avtobus yoki trolleybus haydovchisi harakatini bekatdan boshlaydi u unga yo'l berilayotganligiga ishonch hosil qilgach ana shu imtiyozdan foydalangan holda bekatdan chiqib ketishi mumkin. Harakatni boshlashi mumkin. Uchinchi variantimiz to'g'ri javob. Keyingisi, qaysi transport vositasining haydovchisi to'xtab turish qoidasini buzdi? Bir tomonlama yo'l, ikki tomonda ham to'xtash to'xtab turishi mumkin. Endi to'xtab turishni taqiqlovchi belgi ta'sirida bo'lgani uchun ko'k avtomobil qoida buzdi. Belgi qizil avtomobilga ta'sir qilmaydi, lekin qizil avtomobil yondosh hududlarga kirish chiqish joyiga turgan. Ana shuning uchun bu ham qoida buzdi. Ikkalasi ham hozir qoida buzgan holda to'xtab turgan ekan. Qaysi bir buzdilsa, har ikki haydovchi to'xtab turish qoidasini buzdi. Xuddi shu savolning ikkinchisi ham bor. Qaysi biri to'xtash qoidasini buzdi deydi. To'xtash qoidasini kim buzdi desa, unda qizil avtomobil degan variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz. Ko'rsatilgan vaziyatda qizil avtomobil haydovchisi qanday yo'l tutish kerak edi? Qizil avtomobil yondosh hududdan chiqib ketdi. Yondosh hududdan chiqish paytida siz oldingizda yo'l beringan belgi qo'yilmagan bo'lsa ham yo'lingizni kesib o'tgan transport vositalariga, piyodalarga, barchaga yo'l berib ana undan keyin chiqib ketishingiz mumkin. Men hovlidan chiqishda piyodaga, avtomobilga yo'l beraman degan varianti to'g'ri javob bo'lar ekan. Sirpanchiq yo'lda tormozlardan qanday foydalanish kerak bo'ladi? Sirpanchiq yo'lda ketdingiz, svetofor qizil yonida to'xtamoqchisiz. Demoqchi, tormozlardan qanaqa foydalanasiz? Xolostoyga qo'yib, neytralga qo'yib tormoz bosilmaydi sirpanchiq yo'lda. Yoki sirpanchiqni bosib turib ham tormoz bosib ketib to'xtalmaydi. Mashinadan sirpanib ketish xavfi ortadi. Sirpanchiq yo'llarda to'xtamoqchi bo'lgan haydovchi uzatma ulangan holda, ya'ni skorsda turgan paytida tormozni o'zini bosadi. Iloji bo'lsa eng pastki uzatmaga urib qo'yib, keyin tormozni o'zini bosib to'xtatish kerak. Shu o'ylagan, mo'ljallagan joyiga kelib, mashina to'xtayman degan paytda sepleniy pedalni oxirida bosadigan bo'lsa haydovchi avtomobilni dvigatel o'chib qolmasdan, motor o'chib qolmasdan, xavfsiz sirpanib ketib qolmasdan to'xtaydi mashina. Nima sirpanchiq yo'lda tormozlardan qanaqa foydalanish kerak desa, birinchisi ulagichni ajratmay turib, ya'ni xolostoyga qo'ymasdan va sepleniy pedalni ham bosmasdan sekin tormoz berish va rulni ham keskin burish kerak emas. Rulni keskin bursa ham mashina sirpanib ketish xavfi ortadi. Sirpanib ketadi. Ana shuna qilib avtomobilni shu mo'ljallangan joyiga olib kelib, sekin to'xtatish kerak bo'lar ekan. Eng oxirgi savolimiz rasmidan ma'lum, juda ham oson savol ekan. Transport vositalari ushbu taniqli belgilar bilan belgilanadi. Ya'ni kimlar yopishtirib qo'yadi? Rasmidan ma'lum nogiron haydovchilar. Bizning yo'llarimizda harakatlanadi. Nogiron haydovchilar o'zining avtomobillariga xohish bo'yicha yon trafikga shu bildirish maqsadida ushbu belgisini yopishtirib qo'yish mumkin. Demak, nogiron boshqarayotgan avtomobilni bildiruvchi belgi ekan. Mana sizlarga 39-bilet bilan 10 ta savolni ko'rib chiqdik.